İçki İşler Vazirligi Madaniyat Saroyida Ashula va raqs ansambli tashkil etilganligining 30 yillik tantanasi katta tadbir sifatida nishonlandi. Tadbirda İçki İşler faxriy xodimi General Polkovnik Zokirjon Almatov, İçki İşler Vaziri o'rinbosari General Mayor Azizbek Ikromov, taniqli mehmonlar hamda İçki İşler organlari xodimlari ishtirok etishdi. Tadbir Yangi O'zbekistonda El Aziz Inson Aziz deb nomlangan ajoyib musiqiy chiqish bilan boshlandi. Bayram avvalida İçki İşler Vaziri o'rinbosari General Mayor Azizbek Ikromov so'zga chiqdi va ansamblning tizimdagi o'rni xususida alohida to'xtalib, ularni ushbu tadbir bilan samimiy tabrikladi. So'ng Ashula va raqs ansambli tashkil etilganligining 30 yilligi munosabati bilan Madaniyat saroyi rahbariga mehmonlarning tabriklari o'qib eshitildi. 92-yil 1992-yil 11-avgustda o'sha paytda İçki İşler Vaziri General-leytenant Zokirjon Almatovich Almatov ushbu ansambli tashkil topishi uchun buyruqqa imzo chekkanlar va ushbu buyruq bilan ansambl o'z faoliyatini 92-yilda boshlagan va mana bugun ushbu ansamblning faoliyatiga 30 yil to'layapti. 30 yil davomida bu ansamblda qancha-qancha iste'dodlar, san'atkorlar ijod qildi, qancha-qancha san'atkorlar elga, yurtga, xalqqa tanildi. Men ushbu ansamblda faoliyat boshlaganimga mana 16 yil bo'pti. Shu 30 yilda yarimidan ko'piga xizmat qilayotganimdan juda ham xursandman. Ashula va raqs ansamblining 30 yillik faoliyati to'g'risida tayyorlangan va tomoshabinlarga namoyish etilgan videorolik esa barchada o'zgacha taassurot qoldirdi. Shuningdek, uzoq yillar ansambl safida uning rivoji uchun xizmat qilgan va hozirda ham o'zining beqiyos hissasini qo'shayotgan faxriy xodimlar, xususan yoshlar ham tadbir davomida vazir o'rinbosari tomonidan taqdirlandi. Juda ko'pchilik qiziqchilari shu ansamblda ishlaganmiz, Qomat Asalov ishlagan, Valijon Shamshiyev ishlagan, u ham nafaqada hozir mana endi Zokirjon ochildi, avaz oxirlari davom ettirishyapti. Uchun bozorga kiribdi-da, qarasa tog'araga suv solib, uchta to'rtta baliq qo'yib olgan. Kelib, sotayotgan boladan so'rabdi. Bu baliqlarning ismi nima? Desa bola hayronda suzib yuribdi, tirik-ku. Men ham tirikman, lekin svechka emasman. O'zbekistonimizga, yangi O'zbekistonimizga sadoqat bilan xizmat qilish hammamizning burchimiz. Men ham xizmat qilaman. Tadbir so'ngida vatanni madh etuvchi kuy-qo'shiqlar tomoshabinlarga taqdim etildi. Yillar davomida shaxsiy tarkibga vatanparvarlik ruhidagi qo'shiqlari orqali shijoat va ruh bag'ishlab kelayotgan ijodkorlarning xizmati haqiqatan ham tahsinga loyiqdir. Ushbu xizmat yo'lida esa ulkan zafarlar yor bo'lishini tilab qolamiz.